Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev mamlakatimizda gidrometeorologiya xizmati faoliyatini takomillashtirish bo'yicha ustuvor vazifalar muhokamasi yuzasidan yig'ilish o'tkazdi. Bugungi kunda butun dunyo gidrometeorologiya xizmatidan juda keng foydalanadi. E'tiborlisi ko'plab mamlakatlarda soha tijoratlashtirilgani bois jadal rivojlanib bormoqda, chunki ob-havo, suv va iqlim o'zgarishlarini erta aniqlash va bu haqdagi ma'lumotlarni real vaqtlarda yetkazish, mutaxassislar malakasini oshirish o'ziga yarasha katta xarajat talab etadi. Albatta, aholi va iqtisodiyot tarmoqlari agrar sohani tabiiy ofatlar ta'siridan asrashda ushbu xizmat ma'lumotlari beqiyos ahamiyatga ega. Gidrometeorologiya xizmati qishloq xo'jaligi, energetika, transport, ekologiya kabi bir qancha sohalar uchun juda muhim. Lekin yillar davomida e'tibor berilmagani oqibatida O'zbekistonda bu yo'nalish zamondan orqada qolib ketgan. Gidrometeorologiya xizmati markazining moddiy texnik bazasi eskirgan, iqtisodiy rentabelligi ham past. Xususan, markaz o'tgan 9 oydagi xarajatlarning atigi 6% o'z daromadidan qoplagan. Tanqidiy tahliliy ruhda o'tgan yig'ilishda sohada xizmat ko'rsatishni bosqichma-bosqich tijoratlashtirish yuzasidan taqdimot o'tkazildi. Prezidentimiz soha faoliyatini tubdan takomillashtirishga qaratilgan dolzarb masalalarga alohida to'xtalib o'tdi. Agar biz agrar sohani rivojlantiramizsak, energetika, transport, ekologiya sohalarini isloh qilamizsak, albatta gidrometeorologiya xizmat sifatini yaxshilamasak, natijaga erishib bo'lmaydi. Ob-havoni aniq bilishimiz kerak. Misol uchun, mana shu Buxoroda agar stansiyalarimiz yaxshi ishlaganda, shamolni oldindan bilganimizda biz chora-tadbirlar ko'rardik. Lekin ming afsus, bu narsa aerologik kuzatuv bizda 1995-yildan buyon amalga oshirilmaydi. Bu sohaga yangi rahbar qo'yganmiz. Bu rahbarga qanday yordam beramiz, qanday ko'mak berish nuqtai nazaridan hamma bugun o'z fikrini aytish kerak. Bu sohaga biz yillar davomida e'tibor bermagan bo'lsak, bu ham to'g'ri bo'ladi. Ikkinchidan, hamma sohani men yangidan ko'rib chiqqanda bitta savol: kadrlarni qayerda tanlaymiz, nimalar qilamiz, qayerda fakultet ochamiz, bu yerda kadrlar tayyorlash tizimi yo'q desak, bu ham to'g'ri. O'qitagan odam ham yo'q. Sohada xizmat ko'rsatishni biz baribir o'zgartirishimiz kerak. Xususiy sektorni bu yerga kirgizmasak, hozirgi chora-tadbirlar bilan hech qanday o'zgartira olmaymiz. Moddiy texnika bazasini yangilash bo'yicha ham choralarni qanday ko'ramiz? Biz juda katta qaror tayyorlayapmiz. Mana shu qarorni bugun muhokama qilamiz. Eng katta narsa sohada sifat yo'q. Bu sifatga umuman o'rganmaganmiz va talab bo'lmaganda o'zi bu juda katta foyda keltiradigan soha, lekin biz bunga e'tibor bermaganmiz. Mana qishloq xo'jaligini isloh qilyapmiz. Bu hamma klasterlarga kerak. Chorvadorlarga ham kerak bu. Qarako'lchilik rivojlantirishga ham, qayerdan suv bo'ladi, yerlari 10 metr chuqurlikda qanday minerallar borligi nuqtai nazaridan ham juda ko'p imkoniyati bor bu narsani tijoratlashtirish bo'yicha. Zamonaviy ish tutishga o'rgansak, viloyat hokimlari, tarmoq rahbarlari 1 yil oldin sizlarga ma'lumot berish kerak. Kelgusi yilda nimalarga biz e'tibor berishimiz kerak? Jizzax va Samarqand viloyatlarida lalmi maydonlarimiz ko'p. Butun dunyoda Sputnik orqali tahlilni beradi. Bu yil lalmini eksa bo'ladimi yo yo'qmi? Va hokazo. Albatta dunyoqarashimizni o'zgartirib, bu sohaga e'tiborni kuchaytirishimiz kerak. Bugungi kunda meteorologik ma'lumotlar 35 ta idoraga, jumladan 20 ga yaqin tijorat tashkilotiga bepul berilmoqda. Xizmat narxlari xarajatga nisbatan kam bo'lib, 15 yildan buyon ko'rib chiqilmagan. Davlatimiz rahbari ushbu narxlarni qayta ko'rib chiqish va pulli xizmatlar qamrovini kengaytirish muhimligini ta'kidladi. Bu borada foydalanilmayotgan imkoniyatlar ko'p. Masalan, kelgusi yili davlat xususiy sheriklik asosida Karmana va Nurobod tumanlarida bittadan quyosh elektr stansiyasi, 2022-yilda 3 ta quyosh va bitta shamol elektr stansiyasi barpo etiladi. Ularda ishlab chiqarish hajmini rejalashtirish uchun meteorologiya xizmatlariga zarurat bor. Shuningdek, ob-havoni prognoz qiluvchi internet platformalar, klasterlar va xususiy ilmiy muassasalarga pulli xizmatlar ko'rsatish mumkin. Gidrometeorologiya markazida 100 yillik ma'lumotlar saqlanmoqda. Ular qog'oz shaklda bo'lib 18 million varaqdan iborat. Muloqotda ushbu ma'lumotlarni to'liq raqamlashtirish vazifasi qo'yildi. Yig'ilishda meteorologiya xizmatining moddiy texnik ta'minotidagi kamchiliklar atroflicha ko'rib chiqildi. Qayd etilishicha, 70 ta stansiyaning atigi 14 tasi avtomatlashgan. Ob-havo prognozi 10 yil oldingi dasturiy mahsulotlar asosida tayyorlanmoqda. Oqibatda ob-havo va tabiiy ofatlar haqidagi ma'lumotlar
kechikmoqda. Toshkent, Samarqand va Nukusdagi 3 ta meteorologik lokator ma'lumotlari yetarli bo'lmayapti. Shu bois kelgusi yillarda Buxoro, Navoiy, Surxondaryo va Namangan viloyatlarida lokatorlar o'rnatish, barcha stansiyalarni avtomatlashtirish, yangi stansiya va postlar qurish bo'yicha topshiriqlar berildi. Bular natijasida meteorologiya xizmatining sifati va tezligi ancha oshadi. O'zgidromet Jahon meteorologiya tashkilotining mintaqaviy markazi hisoblanadi. Davlatimiz rahbari bu maqomni saqlab qolish muhimligini ta'kidlab, 2022-yilda Samarqandda zaxira ma'lumotlarini yig'ish, qayta ishlash va saqlash bo'yicha mintaqaviy hab tashkil qilishga ko'rsatma berdi. Meteorologiya ma'lumotlari qishloq xo'jaligida samaradorlikni ta'minlaydigan muhim omillardan biri. Chet elda agrar sohadagi korxonalar uchun o'simlik namligi, yomg'ir miqdori, chuqurlikdagi tuproq haroratini aniqlash kabi 20 dan ortiq xizmat ko'rsatiladi. Yurtimizda bunday xizmatlar atigi 9 xildan iborat. Qolaversa, agrometeorologik stansiya va postlar kamligi sababli prognozlar ishonchliligi 80-85% dan oshmaydi. Gidrometeorologiya xizmati markaziga kelgusi yilda har bir viloyatda qo'shimcha agrometeorologiya postlari tashkil etish bo'yicha topshiriq berildi. Jahon oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi tashkilotining granti doirasida Jizzax va Qashqadaryoda agrometeorologik stansiya hamda o'lchov vositalari o'rnatib, xizmatlar sonini 14 taga yetkazish, keyinchalik buni barcha hududlarda joriy etish muhimligi ta'kidlandi. Fermer xo'jaligi va klasterlarga onlayn xizmat ko'rsatadigan dasturiy ta'minot ishlab chiqish vazifasi qo'yildi. Sohada ilm-fanni rivojlantirish va kadrlar salohiyatini oshirish masalalariga ham e'tibor qaratildi. Kelgusi o'quv yilidan O'zbekiston Milliy universitetida gidrometeorologiya fakulteti tashkil etish, Toshkent gidrometeorologiya texnikumida zamonaviy o'rta bo'g'in mutaxassislari tayyorlash va malakasini oshirish zarurligi aytildi. 4 ta yo'nalish belgilangan bo'lib, birinchi yo'nalishda zamon talablariga mos kelinmaydigan 80-90-yillardagi texnikalarni yangilash bo'yicha alohida topshiriq bo'ldi. Uni shundoqki yangilash emas, yangi zamonaviy postlar yaratish, avtomatlashgan tizimlar qilish va hozirgi talab bo'yicha 6 soat, 3 soatda ma'lumot olmasdan real vaqtda o'zida ma'lumot olish bo'yicha tizimlar yo'lga qo'yish bo'yicha alohida topshiriq bo'ldi. Sun'iy yo'ldoshining hozirgi foydalanib turgan ma'lumotlarimizni, yer usti postlarimiz va yer usti stansiyalarimiz bo'lmaganligi va ularning hammasi avtomatlashmaganligi hisobiga bizdagi ma'lumotlar aniqligi past. Shundan kelib chiqib, havoni, bulutlarning yurishi, shamol, suvlarning oqimi bo'yicha yagona davlat darajasidagi geoinformatsion tizim ishga tushirish topshirig'i ham berildi. Shuningdek, keyingi yil oxirigacha barcha tumanda bittadan yangi postlar yaratish va ularni avtomatlashtirish va bitta yagona ma'lumotlar bazasiga joylashtirish masalasi bo'yicha alohida topshiriq bo'ldi. Sohamizda keskin o'zgarish bo'ladi. Zamonaviy ma'lumotlarning aniqligi oshishi va operativligi, ya'ni real vaqtda o'zida va eng asosiysi mana dunyo standartlari va tajribalaridan kelib chiqib, oldindan xavfli holatlar bo'yicha shamol, bo'ron, suv oqimi, sel, shunga o'xshagan narsalarni oldindan prognozlash imkoniyati yaratiladi. Shu bilan birga har bir viloyat kesimida postlarimiz ham joylashtiriladi. Gidrometeorologiya xizmati kuzatuv tarmog'ida foydalanayotgan asbob-uskunalar ham moddiy, ham ma'nan eskirgan. Mamlakat rahbari bu holatga alohida e'tibor qaratib, tarmoqni modernizatsiyalash, ya'ni avtomatik kuzatuv asbob-uskunalari bilan ta'minlash, ularni axborot kommunikatsiya texnologiyalari vositasida yagona axborot makoniga birlashtirish, axborotlar almashinuv tezligini orttirish, ularni yig'ish, qayta ishlash va prognoz darajasiga chiqarish jarayonida tezkorlikni oshirish masalalariga, gidrometeorologiya sohasida xizmat ko'rsatayotgan xodimlarning moddiy manfaatdorligini oshirish masalalariga hamda bu soha uchun kadrlar tayyorlash masalalariga alohida to'xtalib o'tdilar. Kadrlar tayyorlash sohasida O'zbekiston Milliy universiteti huzurida gidrometeorologiya fakultetini tashkil etish hamda bu fakultet doirasida Rossiya davlat gidrometeorologiya universiteti bilan hamkorlikda qo'shma dasturlar asosida mutaxassislar tayyorlashga alohida urg'u berildi. Davlat rahbari tomonidan eng ustuvor vazifalar bo'yicha aniq topshiriqlar berildi. Ayniqsa ushbu sohaga yangi texnologiyalarni joriy qilish, bu yerdagi xizmatlarni raqamlashtirish, yangi zamonaviy texnologiyalarni qo'llagan holda gidrometeorologiya sohasidagi xizmatlarni turini kengaytirish, ularni shu qishloq xo'jaligi, energetika, ekologiya va boshqa sohalarda qo'llash bo'yicha aniq topshiriqlar berildi.
Davlat ekologiya qo'mitasi tomonidan ushbu yo'nalishda barcha kerakli chora-tadbirlar amalga oshiriladi. Gidrometeorologiya xizmati bilan birgalikda atrof muhitni monitoring tizimini takomillashtirish, ushbu sohaga raqamli texnologiyalarni joriy qilish, umuman xizmatlar va ishni sifatini oshirish bo'yicha aniq chora-tadbirlarni belgilab olganmiz. Soha xodimlarining oylik maoshini 2 baravarga oshirish va uzoq muddatli xizmat uchun ustama to'lash bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Viloyatda tahlil qiladigan bo'lsa, Qashqadaryo viloyatining o'zida mana shu sohada 102 nafar xodim ishlaydi. 10 ta kuzatuv stansiyasi, 14 ta gidropostlar va bitta tabiat va atmosfera hamda suvni tarkibini ifloslangan darajasini baholaydigan laboratoriya faoliyat yuritadi. O'rganishlar shuni ko'rsatdiki, bularni deyarli barchasi moddiy texnik holati nochor. Bugungi kun talabga javob bermaydi. Eng asosiysi juda katta muammo borligini sezdik, bu kadrlar ta'minotida, ya'ni 102 nafar xodimdan boriq 12 tasi oliy ma'lumotda xolos. Bugungi yig'ilishda shunday topshiriq bo'ldiki, birinchi navbatda soha avvalo fuqarolarning xavfsizligi va ularni salomatligini saqlashigacha bo'lgan o'ta muhim sohaga aylantirish. Ikkinchi topshiriq bu sohani zamonaviylashtirish. Ya'ni butun dunyoda qo'llanilayotgan zamonaviy o'lchash laboratoriya uskunalari, meteorologik stansiyalar, laboratoriyalar qurilishi orqali sohaga zamonaviy asbob uskunlar va zamonaviy texnologiyalarni jalb qilish masalasi qo'yildi. Xulosa qildikki, biz moddiy texnik bazasini rivojlantirish orqali o'zimiz uchun birinchi navbatda qishloq xo'jaligini ob-havoni bashorat qilish, ikkinchidan o'sha ekinlarni joylashtirishdan boshlab ularni yig'ishtirishni boshlash yoki ularga ishlov berish masalalarida biz ularga suyangan holda, ya'ni ilmiy asoslangan prognozlarni oldindan bilgan holda yondashuvimizni biz yo'lga qo'yishimiz kerak. Davlatimiz rahbari tomonidan o'tkazilgan bugungi yig'ilishda ham tarmoqlarda, ham hududlar tomonidan mana shu meteorologiya xizmatidan unumli foydalanish bo'yicha, xavf-xatarlardan ogoh qilish bo'yicha yangi xizmat turlarini ham amalga oshirish bo'yicha sharoitlar yaratib berildi. Eng asosiysi, ya'ni xizmatlar sohasini kengaytirish, bu sohaga kadrlar yetkazib berish, kadrlarning sifatini yaxshilash, ularga haq to'lash tizimini takomillashtirish, mehnatiga munosib rag'bat berish, shu bilan bir qatorda meteorologiya xizmati sohasini moddiy texnik tarafdan tubdan isloh qilish masalalari bo'yicha aniq yo'nalishlar, ko'rsatmalar belgilab berildi. Qishloqlarda, shaharlarda ob-havo, qolaversa yer, tuproq, iqlim sharoitlarining o'zgarishlarini nazorat qilib borish, shu bilan birgalikda mana shu qishloq xo'jalik ekinlarini joylashtirishda Xorazm sharoitida bizning suv ta'minoti doimiy bo'lmaganligi sababli bu masalada e'tibor katta. Dehqonchilikni qilishda shu gidrometeorologik ma'lumotlarga asoslangan holda qishloq xo'jalik mahsulotlari yetishtirishda bu ekin turlari joylashtiriladi. Viloyatimizda 3 ta meteorologik stansiya hozir faoliyat yuritgan bo'lib turib, buni yil yakunigacha 2021-yilda buni 6 taga yetkazish bo'yicha hamma choralari ko'riladi hamda kadrlarni tayyorlash, chet elda ishlab yurgan kadrlarimizni o'zlarimizga taklif qilish bo'yicha bu sohada ishlovchi mutaxassislarning ham malakasini oshirish ishlari amalga oshiriladi.